Toshkentdagi xalqaro islom akademiyasida hijobini yechmagan 4 talaba o'qishdan haydaldi. Yana 60 talaba o'qishdan haydalish yoki hijobni yechish tanlovi qarshisida qolgan. 124 hijobli talabadan 60 tasi akademiya ma'muriyatining bosimlari ostida parik va do'ppi kiyib kela boshlagan. Ularga hatto bo'yniga sharf o'rashga ham ruxsat berilmagan. Hali haydalmagan 60 talaba hijobini yechishdan bosh tortgan. Rektorat ular bilan tushuntirish ishlarini olib bormoqda. Ularni o'qishdan haydash uchun darsga kelmagan soatlari sanab borilmoqda. Islom akademiyasi o'qituvchisi Abdurashid Abdullayev boshchiligida xodimlar hijobli qizga uni yechish bo'yicha tushuntirish olib bormoqda. Suratni BBC'ga taqdim qilgan manbaaning aytishicha, bosim ostida qolgan talaba yig'lamoqda. Hijob uchun o'qishdan haydalgan sobiq talabalarning uyiga hokimiyat va ichki ishlar organlaridan mas'ullar kelib, bosim o'tkazgani ma'lum. Hijobni yechishdan bosh tortgan 6 talaba akademiya yotoqxonasidan quvilgan va hammaning ko'z o'ngida kun bo'yi yuklari bilan hovlida kutishga majburlangan. Rektor Shuhrat Yovqochev hattoki xodimlardan ham hijobni yechishni talab qilgan. O'qituvchilarga akademiya binosi ichida namoz o'qish taqiqlangan. Bu haqda akademiyada ishlovchi xodimlardan biri ovozini bermaslik sharti bilan ma'lum qildi. Og'riqli tomonlardan biri shuki, akademiyadagi nodir qo'lyozmalarni o'qishga ixtisoslashgan va boshqa noyob kadrlar bor. Ular akademiyada olib borilayotgan siyosatdan norozi bo'lib ishdan ketmoqchi. Biroq rektorat ularning ketishiga izn bermayapti. Bu yerdan ketsangiz hech qayerda ishlay olmaysiz deb tahdid qilishyapti. Ayrim hijobli o'qituvchilar o'z hisobidan ta'til olib ishga chiqishmayapti. Shu yilning 28-avgust kuni Islom akademiyasiga rektor etib tayinlangan Shuhrat Yovqochev ishni hijob va namozxonlarga qarshi kurashishdan boshlagani aytilmoqda. Akademiyada ishlovchilardan birining aytishicha, Yovqochev 2006-yili Islom universitetiga rektor bo'lganda ham hijob va namozni taqiqlashi bilan mashhur bo'lgan. O'shanda Yovqochev 3 oy rektorlik qilgan. BBC manbasining aytishicha, yaqinda tayinlangan Yovqochev attestatsiyadan o'tolmagan, ammo hijob va namozga qarshi qarashlari bilan mashhur bo'lgan sobiq xodimlarni yana akademiyaga qaytargan. BBC Islom akademiyasi rektori Shuhrat Yovqochevdan izoh olishga harakat qildi, lekin buning iloji bo'lmadi. Islom akademiyasi 2018-yilning aprel oyida prezident Shavkat Mirziyoyevning farmoni bilan tashkil qilingan. Mirziyoyev islom dinini o'rganishda O'zbekiston orqada qolganini aytgandi. Nima uchun men ikkita markaz tashkil qildim? Xafa bo'lmanglar, biz islom dinini o'rganish bo'yicha ancha orqada qoldik desak, bu adolatdir. Orqada qoldik. O'qimadik. O'qishga qunt qilmadik. Sharoit yaratmadik. Biroq Islom akademiyasida o'nlab talaba hijob sabab o'qishdan haydalishi mumkin. Yana bir necha nodir kadrlar esa u yerni tark etish tadorigiga tushib qolgan.